Assalomu alaykum, do'stlar. Kemali mangalimizni, xudo xohlasa, paruslarni qo'ydik. Yaqindan ko'rsataman. Uchalari, zinalari, mana пушка lari. Xudo xohlasa, keyingi videolarda 100% tayyor bo'lgan holatini qo'yamiz. Assalomu alaykum, do'stlar. Kemali mangalimizni, xudo xohlasa, paruslarni qo'ydik. Yaqindan ko'rsataman. Uchalari, zinalari, mana пушка lari. Xudo xohlasa, keyingi videolarda 100% tayyor bo'lgan holatini qo'yamiz.